mavzularimiz inshaalloh dolzarb masalalar to'g'risida bo'ladi doim suhbatlarimizni boshida bir mavzuni qisqaroq gapirib o'tayotgan edik bugun ham ba'zi mavzularga aloqador gaplarni gapirish ma'nosida usul qoidalar aqidamizni ahli sunna va jamoaning fiqhi usulini shakllanishiga doir qisqaroq bir masalani aytib o'tmoqchiman barchalaringizga ma'lum payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrlarida qur'oni karim nozil bo'lar ekan dastlab makka davridagi holat vaziyat payg'ambar alayhissalotu vassalomga iymon keltirgan odamlarni kalimati toibaga ya'ni la ilaha illallohga iymon keltirib payg'ambar alayhissalotu vassalom o'qib berayotgan quronni o'rganishga bag'ishlangan dastlabki o'n uch yil makka davrida asosan mana shu ishlar bilan sahobalar mashg'ul bo'lishgan sodda hayot sog'lom iymon sobit iymonda turish talab qilingan va o'sha dastlabki iymon keltirgan insonlarni haq subhanahu va taolo qur'oni karimda maqtagan qur'oni karimda alloh subhanahu va taolo ularni e, ya'ni assabiqun al avvalun degan assabiqunal avvalun de as birinchi iymon keltirgan sobiq sabiq o'zi arab tilida o'tgan degani emas ya'ni peshvo degani musobaqa shu so'zdan olingan ya'ni musobaqalashish sabaqa yusabiqu musobaqatun deyiladi arablarda ikkitasi bir biridan o'tish uchun uyushtirilgan masalaga musobaqa deyiladi sabiq kalimasi o'sha musobaqadan olinganpesh peshvoz degani peshqadamlar degani keyinchalik payg'ambar alayhissalotu vassalom madinaga hijrat qilganlaridan keyin hijratdagi vaziyat biroz masalalarni kengaytirdi endi aqidani mustahkamligidan keyin fiqhga ehtiyoj tug'ildi odamlar bilan muomala bobi yuzaga chiqdi alloh subhanahu va taoloning bandalar bilan bandalar o'rtasidagi muomalalarga qonunlari ijrolari joriy bo'ldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dastlab qur'ondan boshqa narsani yozmanglar degan gapni gapirdilar imom muslimda boshqa sahih to'plamlarda bunga o'xshagan qaytariqlar taqiqlar mavjud qur'ondan boshqa narsani yozmanglar dedilar bu hadisi sharifni bugungi kunda ba'zi toifalar qur'onni o'zigina bizga yetadi hadis kerakmas degan davoni qilib yurgan adashgan toifalar mana shu hadislarni dalil ko'rsatib go'yoki mana payg'ambarni o'zi aytyapti hadislarni yozmanglar deyapti shuning uchun qur'on yetadi deydi bu dalil keltirishlik aslida o'zi inkor qilgan narsaga o'zi isbot sifatida foydalanishlik deyiladi payg'ambar alayhissalotu vassalom qur'ondan boshqa narsani yozmanglar degan gaplari ham hadis u ham hadis u ham muslimda kelgan san qur'ondan boshqa hadislarni inkor qilarkansan qanaqasiga yana hadislarni dalil keltirasan deyiladi ularga ularni dalil keltirish uslublari asli tagini surishtirsangiz o'zlari o'zlari e, uchun ma'qul bo'lgan bir aqidani shakllantirib olishgan va ana shu aqidalarini isbotlash uchun qo'llariga nima kelsa o'shani unga foydalanishlikka harakat qiladilar bu sunnat inkorchilarining toifasi ko'p birodarlar ko'p bizga ma'lum bo'lganlari dastlab u vodiy e, tomonda toshloq degan joyda ma'rifatchilar degan bir jamoat paydo bo'lgan edi ular o'zbekcha namoz o'qiydigan qur'onni faqat o'zbekchasini qur'on deb tan oladigan shunaqa odamlar edi bular ham mana shu toifaning e, bir shohchasi shobasi keyin sunnat inkorchilari ma'lum bo'ldi quroniylar biz uni besunnatlar dedik sunnatni inkor qiladiganlar ana undan keyin yaqin o'rtalarda e'tibor bergan bo'lsanglar ular ahmadiy jamoasi ya'ni o'zlari bitta odamni o'zlariga e, payg'ambar oxirgi Iı, nabiy vahiy kelgan odam imom mahdiy iso deb qabul qilib olishgan va o'sha odamni mana shu e'tiqodlariga isbot o'laroq keltirishar ekan boshqa hamma hadislarni boshqa narsalarni inkor qilishadi ya'ni dalillari o'zlari yozgan ashulaga o'zlari bastalagan kuy xolos buni boshqa hech kim qabul qilmaydi usulga qoidaga to'g'ri kelmaydi payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarida hadis shariflar yozilarmidi de, desa ulamolar yozilardi deydi bitta dalil yuqoridagi hadis imom muslimdagi hadis nimaga chunki yozayotganlari borligi uchun yozmanglar deyaptilarda yozganlarni ko'rdilar yozmanglar dedilar va boshqa rivoyatlarda ham bor abdulloh ibn masud roziyallohu anhuning o'zlarini muzhaflari bo'lardi muzhafda ba'zi duolarni yozardilar duolar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari usmon roziyallohu anhuning o'zlarini muzhaflari bo'lardi ali roziyallohu taola anhu ajmaillarning ham o'zlarini muzxafi bo'lardi muzhafda qur'ondan tashqari yozuv ham bo'lardi uni duo sifatida ishlatishardi makka fath bo'ldi islomning oxirgi oyatlari makka fathida nozil bo'lgan ulm qur'onda alohida keltirishadi oyat o'laroq mana shu oyat eng oxirgi nozil bo'lgan oyat deyishadi sura o'laroq eng oxirgi nozil bo'lgan sura idajaa nasrullohi val fath bilan boshlanadigan sura اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا بو آيات آخر جو آيات لردن آخر جو نازل بغن اكخل روايات بار بتس حجة الوعدة اكس غدير خمد نازل بغن غدير خم حادثة أسبار. انا تاريخ تا كده جايدة يعني ان شاء الله قبل شمس نبي مختران محمد صلى الله عليه وآله وسلم حجة الوداده ادم لرگه ko'p nasihatlarni qildilar ayollardan ehtiyot bo'lishlik ayollar haqlari yetim haqlariga ehtiyot bo'lishlik masalalarini aytdilar yetqazdimmi dedilar allohim o'zing guvoh bo'l dedilar shu gaplarni gapirib gapirganlarida yamanlik abu shoh degan bir odam bor edi yamandan edi o'rnidan turdi ya ollohni rasuli dedi yo ollohni rasuli shu gaplarni manga yozib berishsin dedi hadislarni shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom li abi shah dedilar abu shohga yozib beringlar dedilar demak dastlab hadislarni yozishdan qaytarganlari ma'lum idi ha nimaga desa qur'on bilan hadis orasi aralashib ketmasin degan andisha bor edi inson istihodi bor edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam butun olamlar uchun rahmat sifatida yuborilgan payg'ambar edilarda shu bilan birga oddiy inson edilar inson e, obyektidan inson statusi bilan insonlarga vahiyni yetkazadigan omonatdor zot edilar o'sha şey ishtihod bor edi insoniy ishtihod qur'on bilan sunnat aralashib ketishligidan andisha qildilar keyinchalik ma'lum bo'ldiki qur'onning uslubi mutlaqo hadislar uslubiga to'g'ri kelmaydi har doim payg'ambar alayhi salatu vasallam bu masalalardagi andishani keyin yamanlik abu shohga hadisni yozib beringlar deganlarida bir rivoyat abu dovudda keladi adashmasam bu andishi ko'tarilganligini ko'rsatdilar qur'on umuman boshqa uslub qur'onda 4 ta joyda bu qur'onga o'xshaganini yozolmaysizlar deyapti alloh taolo demak qila olmaydi hech kim Qur'onning uslubi mutlaqo boshqa ilohiy uslubi. hadislar insoniy ishtihod ustiga quriladi payg'ambar alayhissalom hadis so'zlaganlarida o'zlarining ixtiyorlari bilan jumla tuzadilar lekin shu bilan birga uni ham vahiy deb qabul qilinadi lekin tilovati va mo'jiza deb davo qilinishligi yo'q nima uchun buni aytyapman do'stlar u yoq bu yoqda yana eshitib qolyapmizda bir birodarimiz bir guruhda aytyaptiki hadisda qur'onda biror joyda to'rtta mazhabga ergash degan ochiq gap yo'qu ha yo'q o'shanng uchun mazhabga ergashmayman men deyapti o'sha birodarga savol yana o'sha birodar aytyaptiki bu hadis sahihmi deyapti haligi yani, vasila haqidagi hadisni so'rayapti vasila haqida hadrati umar roziyallohu anhuni hadislari bor ha madinada bo'lgan hodisa vasila haqidagi hadis sahihmi deyaptilar mazhablar haqida kelganda mazhablar haqida birorta rivoyat bormi deyaptilar demak mazhablar haqida hadis yo'qmi ha ergashmayman deyaptilar endi o'sha birodarga savol payg'ambar alayhissalotu vassalomning birorta hadislarida bormi hadislar sahihmi mursalmi munqatiyami musnatmi degan rivoyat bormi hadislarni sahih bo'lsa ergashaman sahih bo'lmasa ergashmayman degan uslub bormi payg'ambar alayhissalom davrlarida yo'q topib berolmaysiz bular uslub birodarlar usullar shuning uchun qur'on va sunnat haqida turli xil mavzular ko'tarilar ekan inson o'zidan o'zi chiqib özü olib bu qur'ondagi oyat ma'nosi bu bu hadisdagi gapning ma'nosi bu deb hukm chiqarishlikda ehtiyot bo'lish kerak chunki payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ajraukum alal ajra nar degan rivoyat kelgan fatvoga jur'atli rog'inglar jahannamga jur'atli rog'inglardir deganlar xavfli bu ilm bo'lmasa o'qimasa qur'onni hamma o'zi o'qib turib o'sha zahoti tushunib olib o'sha zahoti hukm chiqarib ketaveradigan e, qobiliyat bo'lganda edi payg'ambarga ehtiyoj bo'lmas edi alloh taolo qur'onni kitob holda nozil qilib qo'ya qolardi yig'ib olinglar deydi ana lavhalar musoga lavhalar nozil bo'lgan allohga oson edi yigirma uch yil nimaga rasulullohga nozil qilyapti chunki rasululloh tushuntirib beradilar payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarini tushuntirib berish uchun sahobalarga muhtojmiz biz sahobalarning hayotlarining ishtihodiga tobeinlar bizga e, ya'ni xizmat qildi ular bu vazifani o'rnini to'ldirdi tobiillar lekin taba tobiyillar ulamolar bugunga qadar bu silsilaning uzilmaganligini ko'rsatib kelishadi uzilgani yo'q shuning uchun ulamolar haqida gap so'z ketgan paytida u e, mavzuga aloqasi bo'lmagan bu uchun ya'ni ilm yo'lida biroz bo'lsada tizzasini bukib hayotini bir qismidan voz kechib fidokorona ilm o'qimagan odamlar bu mavzuda <laughs> aralashishligi xavfli vaziyatga olib keladi chunki tarixda mana shu masalalarni kelishuv bo'lgan ulamolar o'rtasida bir ayol bir olimni oldiga kelib ki masala so'raydi masala so'rab aytadiki manga shu masalani javobini aytib bering fatvosini aytib bering deydi deganda olim aytadiki senga qur'on va sunnatdan fatvo aytib beraymi yoki abu hanifani fatvosini aytib beraymi deydi deganda u ayol aytadiki manga abu hanifani fatvosini aytib beravering deydi ya siz hali qur'on sunnatdan abu hanifani fatvosini ustun qo'yapsizmi desa ayol yo'q deydi o'sha qur'on va sunnatning tushunchasini abu hanifaning tushunchasi siznikidan ustunligini aytyapman deydi qur'on va sunnatni siz tushungandan tushungandandan ko'ra abu hanifa yaxshiroq tushungan Shuning uchun abu hanifanikini aytavering boshim og'ritmang degan mana shu usullar uslublar keyin shakllandi birodarlar sahih hadismi bu mursalmi bu munqatiyami bu tadris nima bular hammasi zaif rivoyat nima nima bu hadislardagi bunaqa uslublar nimadan iborat desa usuldan iborat ulamolar bu masalalarda turli odamlar turli xil gaplarni gapirishni boshlaganda usul ishlab chiqishdi bu usul ummatni hmm, muhofazasi uchun kerak bo'ldi zarur bo'ldi hop qaysi sanada adashmasam al bidoyatu val nihoya asarida o'qigan edim shuni mashhur -ma tarix bu buni fitnatul qurro deyiladi ibnul ashasning fitnasi fitnatul qurro masalasi ko'tarilgan ibnul ashas masalasi deyiladi tarixni yozishimiz kerak birodarlar izlab izlanib ko'ringlar o'zinglar ham bu zot e, hajjojga qarshi qo'shin bilan hujum qilgan avvalo hajjojni qo'l ostida bo'lgan keyinchalik hajjojga itoat qilmasdan hajjojni zulmiga qarshi qurolli isyon qilgan va bu isyonga o'sha davrning o'sha zamonning saraf ulamolari bor ichida ko'pchilik bor juda ko'p e, said ibn jubayr kabi zotlar bor ya'ni tobiyinlar ichida bularni oldiga tushadiganlari yo'q katta mashhur insonlar shu jamoat ibn al ashkasga qo'shilib hajjoji zolimga qarshi isyon qurolli isyon tashkil qilishgan tarixda buni fitnatil qurro deyiladi natija nima bo'lgan natija hajjoj g'olib bo'lgan hajjoj g'olib bo'lgandan keyin zulmining ustiga o'n karra zulm qo'shilgan odamlarni qirgan keyin yuz ming odam qirgan o'ldirgan yuz ming odamni o'ldirgan hajjoj va mana shu zulmiga e, unga qarshi qurolli isyonni dalil qilib ko'rsatgan keyin ulamolar mana shunga o'xshagan narsalarni zolim bo'lsada unga qurolli isyonning oqibati millatga ummatga zarar keltirishligini bilib to'xtatishgan aqida matnlariga qasddan yozishgan aqida matnlarini ko'ring imom tahoviy qasddan yozgan aqidatu tahoviyi asarida turibdi la narol ala aimmatina va va injaru agarchi bizga javur zulm qilsalar ham imomlarimizga peshvolarimizga ishboshilarimizga qarshi qurolli isyon qilmaymiz isyon qilmaymiz ularga yaxshilik tilab duo qilamiz ularni salohiyatining haqqiga duo qilamiz degan nimaga bunaqa deyilgan ahli sunnaning havorijlardan ahli sunnaning siyosiy ma'nodagi xatoga tushgan odamlardan farqi ularga qarshi qurolli isyon qilmaslik ekanligini isbotlash uchun qilishgan bu matnlar ahli sunnaning matni biz buni yoqtiramizmi yoqtirmaymizmi bugungi jamiyatga tushadi tushmaydimi biz ahli sunnamiz bu gapni gapirganimizda hech bitta siyosiy bosimga bizni aloqamiz yo'q siyosiy bosimdan qo'rqadigan odam emasmiz biz ahli sunnaning aqida matni bu buni keltirib qo'yma fitnatul qurrodan keyin bu aqida matnlari yozildi o'sha qorilar fitnasi deyildi u tarixda qorilar fitnasi deyildi Hajjaj uni qonli ravishda bostirdi va orqasidan hammani qirdi eng oxirgi o'ldirgani eng oxirgi so'ydirgani kim edi said ibn jubayr edi said ibn jubayr nomi eshitilsa bir odamni masalan deylik mujohidni müca, tafsir bo'yicha olim deyilsa hasani basriyni meros bo'yicha ibn sirinni e, fiqh bo'yicha falonchini falon bo'yicha pistonchini piston bo'yicha olim deyilsa said ibn jubayrni shu masalalarni hammasini olimi deyilardi said ibn jubayrni oldiga tushadigan olim yo'q edi shu ham o'sha fitnatul qurroga qo'shilib qoldi keyin qochuvda yurdi quvvumda yurdi oxiri qochib yurish menga yarashmayapti hayo qilyapman dedi kelib hajoi zolimga taslim bo'ldi taslim bo'lgandan keyin uni qatl qildirgan eng oxirgi odami shu qatl qilayotganda aytgan mandan keyin hech kimga kuching yetmasin deb duo qilgan duosi ijobat bo'lgan kechalari bilan dod dod deb chiqqan hajjoji sa jubayni o'ldirmasam bo'lar e, kan ey shuni o'ldirib noto'g'ri qildim degan kechalari bilan qo'rqitar ekan tushlarida shuni kasalligida shuni e, iztirobida ketgan o'lgan hajjoj nima uchun aytyapman buni usul muhim birodarlar no yaxshilikka olib bormaydi usulga suyanishimiz kerak biz e, yoqsa yoqmasa ahli sunna va jamoaning manhajida maslagida turishimiz kerak bular keyin e, yozildi nimaga desa keyinchalik ulamolar tajriba qilib ko'rilgan ishlarning ichida eng samaralisi ahli sunnaning aqidasi ekanligini isbotlash uchun qilishdi buni hamma xohlaganini gapirib ketaveradigan ish emasligini ko'rsatish uchun hozir islomdan shariatdan ozgina ma'lumoti ozgina ma'lumoti bor odam chiqib qozilik qilyapti muftiylik qilyapti muftiy aytishi kerak bo'lgan gapni gapiryapti qozi aytishi kerak bo'lgan gapni gapiryapti qadimda jazolangan bular hadrati umar roziyallohu anhu qamab qo'yib qattiq jazolaganlar subay ibn isl degan odamni yoki asl degan odam mana shunaqangi o'zini e, mas'uliyati bo'lmagan ishga kallasini suqqan odamlarni buni nima uchun aytdim birodarlar bugungi darsimizga debochi o'laroq dars bogan birodarlar yaxshilab o'zlashtirib olishimiz kerak kim nima desa desin kim qaysi e, safni tanlasa tanlasin biz ahli sunnada turishimiz kerak imom ahmadni gaplari bor alloh rozi bo'lsin imom ahmadga jonim fido bo'lsin bunday zotlarni alloh taolo qayta dunyoga keltirmaydi bu mushtahidlarga ummat muhtojligi qiyomatga qadar imom ahmad aytganlar ahli sunnani qadriga yetinglar ahli sunna birodaringlar bo'lsa mahkam yelkadosh turinglar chunki ahli sunna kam bo'ladi deganlar kam bo'ladi ahli sunna birodarlar bu ig'vo bu virus hashava virus degan shiyalik virusi ahmadiylik turli xil xvorijiylik virusi payg'ambar alayhissalotu vassalomning bizni ogohlantirishlariga qaraganda quturgan itga quturganlik virusi tomir tomirigacha kirib ketadigandek va viruslik mana bu havorijiylik virusi ham insonning tomir tomiriga kirib ketadi quturgan it balki tuzalishi tüz, tüz, mumkin aslida tuzalmaydi hashava virusi ham shunaqa havorijlarning virusi ham shunaqa bular nima qiladi isyon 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 bo'lib turgan yaxshilikni yomonlikka burishga xizmat qiladi har doim biz mana shu masalalarda to'g'ri yo'lni bilib qo'yishimiz kerak sizlarga bir qisqaroq bir xushxabar aytib qo'yay xushxabarni ham aytib turish kerak u qiziq hodisalar hikmatdan xoli bo'lmaydi hech bitta narsa bizga bizga qarshi uyushtirilgan fitnalarning inqirozlaridan hamma guvoh bo'ldi hamma ko'rib turibdi shu inqirozlarni bizga qarshi qilingan u sho'rqo'zi degan bitta jakuy tezak atrofida har turli odamlar yig'ilib olib o'zimizni yonimizdagi ba'zi odamlar ham ana ketdi ana mana ketdi deb o'zlari ketib qoldi va qiziq hodisalar bo'ldi bizni e, uyimiz haqida har xil narsalarni qo'yib yotishdi mani vaqtim bo'lmayotgundi bismillah juda ajoyib hodisalar bo'ldi bir yaqin o'rtog'im bor Iı... Yani tayyor bir uyni manga sovg'a qilib yubordi uch etajlik padvali ham bor birinchi etaj ikkinchi etaj yangi uyda o'tiribman hozir ko'chib o'tdik bu avvalgi uyimizga ham inshaalloh robil alamin o'zimizda endi uni qayta yana ta'mirlash ishlarini olib boryapmiz mana shu hodisalarda ajoyib hikmatlar ajoyib bir hodisalar ko'zga ko'rindi do'stman deb yurgan odamlarning shoqol ekanlari man yoningizda e, turgan arslonman degan odamlarning mushuk ekanligi man sizni yoningizda sodiqman degan odamlarning ba'zilarini kalamush ekanligini isbotini ko'rdik bu ham bir hikmatli hodisalardan yonimizda turgan ba'zi Iı, do'st birodarlarimizni ba'zi emas ko'p do'st birodarlarimizni haqiqiy mujik ekanligini ham ko'rdik bu bizga baxt birodarlar yana sizlarga ko'p narsalarni ochiqlaydigan o'rni bor inshaalloh uni ko'rsatamiz e, bu narsa e, nima uchun aytilyapti hozir sizlarga shaxslarni e, ahamiyati bilan emas maslakning ahamiyatini ko'rsatish uchun maslakning manhajning ahamiyatini ko'rsatish uchun birovga birovga dunyoda yalinishlikka arzimaydi yalinmang birodar haq yo'ldamisiz boshingizga nima musibat kelishidan qat'iy nazar haqda turganingizda sobit turing alloh natijani beradi dunyo birovga yalinishlikka arzimaydi shunaqa tor joy bor shunaqa past joy bor uni ham eslatib qo'yay dedim yana ko'p xursandchiliklar bor uni ba'zi birodarlarning iltimosiga ko'ra aytmay turibman lekin kelajakda ularni ham aytamiz